Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu yoqqa kel. Bu noklar nechi pul ekan, bu noklar? Shaftollar qancha? Mevalar qancha ekan, ha, jo'ra? Akajon, bemalol kiraylar, hammasini kelishib beramiz. Kelishtirib bersang, to'yga olamiz-da. Ha. Ya'ni to'yi. Ko'p narsa olamiz. Tug'ajon, olib keling narsalarni hammasini shu yerda hisoblab beraman. Jiyan, qorning to'ydimi? Bo'ldi, ketamiz endi. Tug'ajon, hech kim olmadinglarmi? Yo'q, jo'ra. Hech narsa olmadik. Biz ertaga sahar kelib hamma narsa olib ketamiz. Shunaqa. Jiyan, bu nima ahvol edi bu? Ha? Qara, sharmanda qiling-ku. O't, o't. Bu yoqqa o't, qara. Endi bitta kalbosani deb odamni qara, yer bilan bitta qildi bu. Kechiring, shu jiyanimning o'rniga sizdan kechirim so'rayman. Men o'zim yoshlik qildida, yoshda. Ha, otaxon, bo'ldi, xijolat bo'lmang. Hech qisi yo'q. Hayotga nimalar bo'lib turmaydi. Jo'ra, siz tushungan odam ekansiz. Baraka toping. Bu jiyanga salgina yoshlik qilib qoldi, jo'ra. Qarada, bananni ham olgandasan. 5 ta qo'lingni og'zingga shuni tiqqandasan. Qanaqa odamsan? Oldimga tish. Siz tushungan odam ekansiz. Barakagina toping, iloyim.